Assalomu alaykum, O'zbekiston xalqi va safardagilar. Ana men bahorda chiqqan vaqtimda to'rt pomozi, o'zi ekkan to'rt pomozing bor ekan deb aytdim. Suv yo'q vaqtida, da suv yo'q vaqtida murojaat etganda. Mana Xudoga shukur, mana to'rt pomozlar emas, qancha pomozlar bor bu yerlarda. Olib yeb turibmiz mana. Qara. Ana ko'ra. Ana bu buruch terib meni mana buruchi bor, mana bor. Ana bu badam jo'ra, badam. Ana jo'ra, shuni mehnat etsang bo'ladi jo'ra, mehnat etsang, tushundingmi? Ana men Do'satbaxti Safarovichga mehnat etsang bo'ladi shu narsalar, mehnat etmasang yo'q. Yotaverasan uyingda lambur-lambur etib qurib telefon o'ynab. Ana pomidorlar, Xudoga shukur bor. Mana bular qora yuzum. Nal yeb qo'yibman nal. Ana. Ana bu akavada degan yuzuming mana shunday yuzuming ana. Ketdingiz mana shu ikki dona gullarni akildim. 100 ming so'mdan oldim shuni nalini bormi? Ana ikki nalini oldim jo'ra. Ana. Ha bular qala yuzum qara. Mana pomidorlar jo'ra. Ana. Ey, sal o'ylanib so'rab kerak, nega debchilar, o'ylaning, o'ylaning. Mana isbotlar sizlarga. Mana baklajonlar terib olindi, yana bor baklajon mana. Ana shu suv bo'lmasa hayot bo'lmaydi jo'ra mana. Suv bo'lgani uchun shunday bo'lib turibdi minaki. Mana pomidorlar bor. Mana pomidor. Ana badam yana ana shu. Ana. Ana jo'ra. Gap so'z bormi jo'ra? Yugursang bo'ladi, yugurmasang yo'q. Xudoyim sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Ana shunda suvchilik, serobliq bo'lg'ay mana. Ko'rdingmi? Shunda suv bo'lsa hayot bo'ladi. Bundan keyin sal o'ylanib so'ylash kerak, o'ylanib. Negativchilar har bir aytgan gapingda biroving aytasan, so'ylab bilsang so'yla deysan. So'ylab bilasan, so'ylab kerak bo'lsa buni tishi yo'q bo'lgani uchun pisildab so'ylagan uchun ovuldanma birov ya deb turibdi. Misol uchun bir Alloh taoloning bergan ovozi bilan bir so'ylaydigan yigitlar, odamlar ham bo'ladi. Sal o'ylanib so'ylang, birovga gap topmay. Bir yerlaring ishda o'yib o'tirmasin yana tag'in. Alloh taolomdan bir nizo berib Alloh taolom shuning uchun o'ylanib so'ylang o'rtoqlar. Negativchilar, negativchilar uchun gap bu. Negativchilar hech qachon birovning aytayotgan ishini gap topmang. To'g'ri halol yo'lda yurgan bo'lsa gap topmang, sizlarni iltimos. Ana shunday. Mana tinglasanglar tinglang, tinglamasang qo'ying o'rtoqlar. Rahmat jo'ra. Baring sog' bo'ling. O'zbekistondagilar sog'lik, salomatlik tilaymiz Xudoyim. Sog'lik, salomatlik. O'rtaq prezidentimiz Shavkat aka Mirziyoyevga bugungi tavallud kunlari bilan tabriklaymiz Xudoyim. 100 yoshlardan prezident turaversin Xudoyim inshaalloh. Xudoyim sog'lik, salomatlik O'zbekiston xalqiga, safardagilarga ham sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Tinchlik, salomatlik birinchi navbatda.